میکسنه ویلم اگن کن یر تکلر دست ویلم اگن کن قرگنده ویلم اگن کن ویلم یرک ویلم اگن کن یاش لیکسنه ویلم اگن کن Taklarda suylamagan kim? Qariganda uylamagan kim? Uylam yana kuylamagan kim? Imanim, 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 yoshligim. 18, 18, 18 yoshligim. Qaydasan sevgilim Oyuzli oyuzli qalam qoshligim Imanim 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 yoshligim 18 18 18 yoshligim Qaydasan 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 sevgilim Sana tark etgani yo'q Demak qadringa yetgani yo'q Yoshlik sandan zavq etgani yo'q Yurak sana tark etgani yo'q Yurak sana tark etgani yo'q Yoshlik ishq oshiqlik mayli O'zi majnun ham o'zi layli Subhi olam uning tufayli Maylika yoymasa mayli Yoshlik ishq oshiqlik mayli sakiz on sakiz on sakiz yoshligim qaydasan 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 sevgilim oyuzli qalam qoshligim yoshligim 18 18 18 yoshligim